Oyi, dada, men maktabga ketdim. Maktabga to'g'ri borib, to'g'ri kelgin. Qizlar bilan gaplashmagin. Uyat bo'ladi. 5 baholarga o'qigin. Xo'p. Oyi, dada, men kollejga ketdim. To'g'ri o'qishga borib kelgin. Tag'in qizlarga qaramagin a. 5 baholarga o'qigin, o'g'lim. Xo'p. Oyi, dada, bugun institutning birinchi kuni. Yaxshi borib kelgin. Qizlarga qaramagin. To'g'ri borib, to'g'ri kelgin. 5 baholarga o'qigin. Xo'p. Oyi, dada, men ishga ketdim. Ishdan qaytishda sizlarni pensiyalarni ham olib kelaman. Ha, chigirtkani bo'ydog'i. Ha, qara. Qachon uylanasan? 9 yil maktabda o'qiding. 3 yil kollejda o'qiding. Universitetda o'qiding. Shuncha yildan beri bitta qiz bilan ahd paymon qilmadingmi? E, ha, o'zinglar aytmaganmi? To'g'ri o'qishga borib kelgin, 5 bahoga o'qi. Gap qaytarma.